Sirdaryo viloyati Nazakat oluvdik, olib borib, xudo xohlasa, topshirib, hozir videosini ham tashlab beramiz. Topshirgan joyimiz trel tagida, g'ildirak tagida variantdan Damoz ballonlar bilan deganlar, shundan taxlab olib borib topshirib beramiz. Парковка si o'zi boshqa sharoit qilaman degan. Biza замок larni qaytib olib kelamiz, olib borguncha taqib borib. Kim заказ bermoqchi bo'lsa, pastda telefon nomerlar bor, bemalol заказ beraverasizlar. Sog' bo'ling, salomat. Mana Sirdaryo viloyatiga egalariga olib kelib berdik. Mana shuni g'ildirakchiga ega deb шаровой qo'yaman dedilar, парковка siz olib keldik. Pullarni berdilar, hujjatlarni berdik. Xorazm gruppasiga nima? Mana. Yo'q, kanal, video, YouTube bilan Instagram. Mana hozir topshirib ketamiz. Shunaqa variantda ikki мост li g'ildirakda Damas ballonlar. Заказ beraverasizlar.